alaykum, hurmatli Xongaz UZ YouTube kanali a'zolari hamda kanalimiz mehmonlari, ko'rib turganlaringizni yana biz Xongaz qishlog'i markazida, ya'ni yollanma ishchilar bilan ularga ish beruvchilar o'rtasida og'zaki ravishda shartnoma tuziladigan va qaytib kelib xullas yaloq Madikor bozori oldidamiz, lekin asosiy mavzuimiz Madikor bozori emas. Sizlar o'ylaganlaringizdek, mana shu joyga svetofor o'rnatish masalasi, piyodalar o'tish yo'liga juda qiyin bo'lganligi uchun Fit mahallada ertalab abetda hamda kechki mahallada piyodalar o'tish juda ham qiyin bo'lganligi uchun shu joyga svetofor o'rnatish kerak deb hisoblaymiz. Agar siz ham shu joyga svetofor o'rnatish kerak deb hisoblaydigan bo'lsangiz, albatta biz YouTube kanalimizga a'zo bo'lib, videoni ko'proq odam ko'rishi uchun ko'proq layklarni bosib, kommentariyada o'z munosabatlaringizni bildirib qo'yishingizni so'raymiz. Hammalaringizga rahmat, jarayonni birgalikda kuzatamiz. Thank you.
hurmatli YouTube xulosmandlari, mana ko'rib turibsizlar, harakat umuman to'xtagani yo'q. Hozir endi o'quvchilar dars vaqti boshlandi. 8da ko'pchilik 8dan oldin bor maktabga yetishgan. 1,5 ming nafar bola o'qiydigan maktab yonidagi teshikotga svetofor qo'yish masalasini o'rtaga tashlaganmiz. Agar siz ham shu joyga svetofor qo'yilsin degan tarafdor bo'lsangiz, shu joyga qo'yilishi tarafdori bo'lsangiz, albatta layklarni bosib yoki dislayklarni bosib kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirasiz, umiddamiz. Hammalarga rahmat. Xonquz o'z kanalidan yiroqlashmang. Bizning asosiy maqsadimiz kimidir jiyanini, yaqin insonini yoki bir ayolini YouTube'ga chiqarib yuborib sharmanda qilish emas, bizga shu joyga svetofor o'rnatib qolsa bas. Albatta mana shunga o'xshagan o'quvchilarimizga juda ham yaxshi bo'lgan bo'lar edi. Hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar.